Kimloti ichki ishlar bosh boshqarmasi probatsiya xizmati xodimlari tomonidan probatsiya hisobida turgan shaxslarni ijtimoiy muhitga moslashtirish borasida tegishli tashkilotlar hamkorligida reja asosida profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Ya'ni axloq tuzatish, muayyan huquqdan mahrum qilish jazolari tayinlangan va shartli hukm qilingan shaxslar tomonidan ularning bajarilishi nazoratga olingan. Eng muhimi, mazkur shaxslarning ijtimoiy moslashuviga, huquqiy va psixologik yordam ko'rsatilishiga, o'qish va ishga joylashishiga ko'maklashilmoqda. Eng asosiysi nazoratda turgan shaxslarning muammolarini aniqlash, ularni qiynayotgan masalalarni o'rganish va amaliy yordam berish, bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka jalb etish, ular tomonidan takroran jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'ymaslik borasida reja asosida ishlar tashkil qilingan. Bu borada probatsiya bo'limi hamda profilaktika inspektorlariga ham qator vazifalar yuklatilgan.